Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, siz bilan yo'l harakati qoidalari fanini o'tish davom etamiz. Keyingi mavzuyimiz 13-chi mavzu to'xtash va to'xtab turish. 88-band. Transport vositalariga yo'lning o'ng tomoni yoqasida iloji boricha o'ngroqda, u bo'lmaganda esa qatnov qismining chetida va ushbu qoidalarning 89-bandida ko'rsatilgan hollarda trotuarlarda to'xtash va to'xtab turishga ruxsat etiladi. Aholi punktlarida ikkita harakat bo'lagi bo'lgan va o'rtada tramvay izi bo'lmagan bir tomonlama harakat tashkil etilgan yo'llarda chap tomonga chiqib to'xtash va to'xtab turishga ruxsat etiladi. Ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan ko'p bo'lgan yuk avtomobillari bir tomonlama harakatli yo'llarning chap tomonida faqat yuk ortish va tushirish uchun to'xtashlari mumkin. Hozmasdagi chizmada chizib tushuntirib beraman. Qaraylar, mana 88-bandda aytilyaptiki, demak, mashinani qanaqa qo'yish kerak? Demak, mana qanaqa qo'yish mumkin emas. Mana qo'yish mumkin emas. Demak, mumkin yo'l yoqasi bo'lsa, mumkin qadar o'ngroqqa yo'l yoqasiga olib chiqib qo'yish kerak deyilyapti. Demak, to'xtamoqchi bo'lsangiz, iloji boricha o'ngroqqa olib chiqib qo'yish kerak ekan. Nimaga? Chunki boshqalarga xalaqit qilish kerak emas ekan. Keyin yana nima deyapti? Bir tomonlama harakatlanish yo'li deyapti. Mana bir tomonlama harakatlanish yo'li bo'ladi. Mana bu yengil avtomobillar deydigan bo'lsak, o'ng tomonda ham, chap tomonga ham qo'yish mumkin. Demak, yuk avtomobillari 10 tonna deylik, mana 3,5 tonnadan katta bo'lgani 10 tomonga bemalol mumkin. Chap tomonga mumkin emas. Faqat yuk olish, yuk tushirish uchungina mumkin bo'ladi. Boshqa holatlarda demak, qonun qoida bo'yicha taqiqlanadi. Keyingisi, 89-band. Transport vositalarining yo'lning qatnov qismida bir qator qilib qatnov qismi chetiga parallel ravishda kajavasi bo'lmagan ikki g'ildirakli transport vositalarini ikki qator qilib qo'yishga ruxsat etiladi. Bu nima degani? Hozmasligi buni ham tushuntirib beraman. Demak, qo'ymoqchi bo'lsangiz, bir qator qo'yish kerak deyapti. Unda qo'yish kerak. Mamlakatga ikki qator qo'yish mumkin emas. Demak, boshqalarga o'sha xalaqit qilishi bo'ladi, boshlaydi. Agarda qatnov qismiga deyilyapti, uzr. Qatnov qismida bo'lsa, o'sha yo'lda bir qator qo'yilishi kerak. Mototsikllarni, demak, ikkita g'ildirakli mototsikllarni ikki qator qilib qo'yishga ruxsat beriladi. Uchta g'ildiraklini o'zi mumkin emas, chunki yo'lni to'sib qo'yadi. Keyingisi. Qatnov qismining ayrim kengaytirilgan joylarida boshqa yo'l harakat qatnashchilariga xalaqit bermaslik sharti bilan transport vositalarini boshqacha tartibda qo'yishga ham ruxsat beriladi. Bu qanaqa deyapti? Misol uchun, mashinani qo'ymoqchi bo'lsangiz, qo'yishdan demak, mana bunda qo'yilish kerak. Mashinada qo'yish kerak. Mana bunaqasiga qo'yish qoida bo'yicha mumkin emas. Burchak ostida o'zi mana bunda o'tirish kerak. Endi ayrim kengaygan joylar deyapti. Misol uchun, mana bir xil yo'llar bor. Ularda mana bunda burchak ostida qo'yib qo'yishga ham ruxsat beriladi. Chunki bular kengaygan joylar. Tak. Qatnov qismiga chegaradosh trotuar chetida faqat yengil avtomobillar, mototsikllar, mopedlar va velosipedlarga to'xtab turishiga 5-15 yo'l belgisi bilan birga 7-6-2, 7-6-3, 7-6-6dan 7-9gacha qo'shimcha axborot belgilaridan biri o'rnatilgan joylarda ruxsat beriladi. Qolmasligi uni plakatda ko'rsatib beraman. Qaraylar, mana 5-15 belgisi bilan birga, demak, 7-6-2, 7-6-3, 7-6-6, 7-6-7, 7-6-8, 7-6-9, mana shunaqa trotuar chetida qo'yishga, mana shunaqa usullarda, demak, ruxsat berilar ekan. Agar bu belgilar bilan birga keladigan bo'lsa, o'sha xuddi shunaqa qo'yish kerakligini nima qilish kerak? Mana nima qiladi, demak, ko'rsatib berib turadi. Keyingi band, 90-band. Aholi punktlaridan tashqarida tunab qolish, dam olish yoki boshqa maqsadlarda uzoq vaqt to'xtab turishga faqat buning uchun ko'zda tutilgan maydonchalarda yoki ulardan tashqarida ruxsat etiladi. Demak, shahardan tashqarida mashinani qoldirmoqchi bo'lsangiz, maxsus maydonchalarga olib chiqib qo'yish kerak ekan. Yo'lda qoldirish mumkin emas ekan. Shahardan tashqarida katta tezlik bo'lgani uchun, demak 100 km/soat tezlikda yurgan uchun yo'lda qoldirsangiz, demak yo'l transport hodisasini keltirib chiqarasizlar. O'shaning uchun yo'lda qoldirish mumkin emas. 91-band. Quyidagi joylarda va holatlarda to'xtash taqiqlanadi. Tramvay yo'llarida, shuningdek, bevosita ularga yaqinroqda tramvaylar harakatlanishiga xalaqit beradigan bo'lsa, tramvayga xalaqit qiladigan bo'lsa, tramvay yo'lida to'xtash taqiqlanadi. Tunnellarda, temiryo'l kesishmalarida,
samasa bo'yida. Ya'ni tunnelda temir yo'l kechmasa to'xtash mumkin emas. Bir yo'nalishda harakatlanish uchun 3 tadan kam bo'lagi bo'lgan ko'prik, yo'l o'tkazgich va estakada hamda ularning ostida. Demak, ko'prikning ustida, ko'prikning tagida agar 3 tadan ko'p kam bo'lay bo'ladigan bo'lsa mumkin emas ekan. Agar ko'p bo'lay bo'ladigan bo'lsa unda mumkin ekan. Lekin tegishli yo'l belgilari bilan to'xtab turishga ruxsat berilgan yo'l qismlari bundan mustasno. Agarda maxsus belgilar qo'yilib to'xtab turish joyi qilingan bo'lsa, unda ko'prikning tagida ham to'xtab turish mumkin ekan. Ustida tagida agar maxsus joy bo'lsa, bo'lmasa taqiqlanadi. To'xtagan transport vositasi bilan sidirg'i chiziq ajratuvchi bo'lak yoki qatnov qismining qarama-qarshi chetini cheti orasidagi masofa 3 metrdan kam bo'lgan joylarda qatnov qismining chetini belgilovchi chiziqdan tashqari. Ozmasligi buni chizib tushuntirib beraman. Qaranglar. Ha, mashina bu yoqqa yuradi, bu mashina bu yoqqa yuradi. Sizlar mashina bilan mana bu chiziqni orasidagi masofa 3 metrdan ko'p bo'ladigan bo'lsa 3,5 metr 4 metr bo'ladigan bo'lsa mumkin bo'ladi. 2,5 metr 2 metr bo'ladigan bo'lsa uje taqiqlanadi. 3 dan ko'p bo'lsa to'xtash mumkin, 3 dan kam bo'lsa to'xtash taqiqlanadi. Nimaga? Chunki mana bu yerdan ketayotgan mashina o'tib keta olmaydi. Xo'p, keyingisi. Piyodalar o'tish joylarida va ulardan oldin 5 metrdan kam masofa qolganda, piyodalar o'tish joylaridan, demak 5 metrdan kam masofa qolganda to'xtash taqiqlanadi. Nimaga? Chunki o'tib ketayotgan piyoda ko'rinmay qoladi boshqa transport vositalariga. Qatnov qismining xavfli burilishlarida, to'xtash taqiqlanadi. Loqal bir yo'nalishda ko'rinish masofasi 100 metrdan kam bo'lgan yo'l do'ngliklarida, 100 metrdan kam bo'lgan do'ngliklarda to'xtash ham taqiqlanadi. Qatnov qismi kesishmasida va kesishayotgan qatnov qismi chetiga 5 metrdan kam masofa qolganda yondan tutashgan yo'lning sidirg'i chizig'i bilan ajratuvchi bo'lak bilan ajratilgan qarama-qarshi tomon bundan mustasno. Tak, qozmasligi buni chizmada chizib tushuntirib beraman. Tak, mana qaranglar. Agarda choraha bo'ladigan bo'lsa, demak kesishadigan yo'lga bevosita 5 metrdan kam masofa qolganda va avtomashinani to'xtatish taqiqlanadi. Demak, kamida 5 metr bo'lishi kerak ekan. Endi bu joyda, demak, o'tib 5 metrlik ketmasdan 5 metr, qayilganda 5 metr, hamma yoqdan 5 metr, 5 metr, 5 metr, 5 metr, 5 metr masofada nima qilish kerak ekan? Yetmasdan qoldirish kerak ekan. Agarda qaranglar mana bitta. Agarda mana bittachi, agarda ikkita chiziq bo'ladigan bo'lsa, bu qonun qoidani buzmayapti. Demak, hech kimga xalaqit qilmayapti. Mana qaysi chiziq chiziladigan bo'lsa, bir uch chiziq bo'ladigan bo'lsa, demak, bu yerda qoida bo'yicha to'xtash mumkin. A, mana bitta, masalan, mana 5 metr. Bu mumkin emas. Yetmasdan mana qa 5 metr to'xtatishlik kerak. Xo'p. Endi bekat maydonchalarida yo'nalishli transport vositalari to'xtash joylarida, jumladan 1.17 chizig'i bilan belgilangan, ular bo'lmaganda esa yo'nalishli transport vositalari to'xtash joyi belgilari va bekatlardan harakatlanish yo'nalishi bo'ylab 15 metrdan kam masofada. Demak, qonun qoida bo'yicha nima deyapti? Asnovka bo'ladigan bo'lsa yoki o'sha belgilangan yo'nalishli transport vositalarini to'xtab turish joyi bo'ladigan bo'lsa, unga 15 metr yetmasdan yoki 15 metr o'tgandan keyin mashinani to'xtatish mumkin. Asnovkada, demak, to'xtatish mumkin emas. Lekin imtiyoz beriladi qachon? Qachonki agarda belgilangan yo'nalishli transport vositalariga xalaqit qilmasdan odam olish, odam tushirish uchun to'xtashga ruxsat beriladi. Agar avtobus bo'lmasa, hech kimga xalaqit qilmasanglar, to'xtab odam olib, odam tushirib ketish mumkin ekan. Mashina bilib olinglar. Keyingisi, transport vositasi, svetofor ishoralari, yo'l belgilari boshqa haydovchilarni to'sib qo'yadigan boshqa transport vositalarining harakatlanishiga imkon qoldirmaydigan yoki piyodalarning harakatlanishiga xalaqit beradigan joylarda ham to'xtash taqiqlanadi. Agar birovga xalaqit qiladigan bo'lsa, to'xtash taqiqlanadi. Har doim mashinani qo'yib ketayotganingizda qaranglar. Demak, xalaqit qiladimi, yo'qmi, chiqib keta oladimi, yo'qmi? Ko'pchilik hozir mashinasiga nima qilishyapti? Telefon nomerini tashib ketishyapti. Agarda xalaqit qiladigan bo'lsa, telefon qilinadi, olib turib bemalol yana chaqirib olsangiz bo'ladi. Keyingisi 3.27 yo'l belgisi yoki 1.4 yo'l chizig'i ta'siri 3.27 yo'l belgisi yoki 1.4 yo'l chizig'i ta'sirida. 3.27 bizda to'xtash taqiqlanadi belgisi 1.4 bo'lsa, demak sariq chiziq. Hozir masalaga buni plakatda ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, mana bu demak 3.27 yo'l belgisi. Bu nima qilinadi? To'xtash taqiqlanganligini ko'rsatib turadi. Hozir bu yerda demak to'xtash taqiqlanadi. Endi hozir masalaga chizig'ini ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, mana bu 1.4 sariq chizig'i bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Demak, bu bitta ham qoida bo'yicha to'xtash taqiqlandi. Mana bu 1.4. Xo'p, keyingi band endi.
90-chi bandda oxirgi xat boshisi, demak 5-15 va 7-17 belgilari yoki 124 yo'l chizig'ining birgalikdagi ta'sir doirasida nogironligi bo'lgan shaxslar tomonidan boshqariladigan transport vositalari bundan mustasno. Hozir masalaga 5-15, 7-17 belgilarini va 124 yo'l chizig'ini men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Mana rasmga qaranglar. Hozir mana 327 belgisi to'xtash taqiqlanadi. Keyin turibdi, demak, to'xtab turish joyi nogironlar uchun, demak, bu nogironlarga tatbiq etilmaydi. Mana shu ma'noni bildiradi. Endi keyingi bandimiz. Keyingi band 92. To'xtab turish taqiqlanadi. To'xtash taqiqlangan joylarda to'xtab turish ham taqiqlanadi. Aholi punktlaridan tashqarida 2U1 yo'l belgisi bilan belgilangan yo'lning qatnov qismida, ya'ni 2U1 asosiy yo'l edi, asosiy yo'l belgilangan yo'lda qatnov qismida, demak, to'xtab turish ham taqiqlanadi. Temir yo'l kesishmalariga 50 metrdan kam masofa qo'yganda to'xtab turish taqiqlanadi. 327 va 330 yo'l belgilari yoki 124 va 110 yo'l chiziqlari ta'sirida, demak, 327 to'xtash taqiqlandi, 328 to'xtab turish taqiqlandi, 329 oy tog' kunlari to'xtab turish taqiqlandi, oy 330 oy juft kunlari to'xtab turish taqiqlandi. Mana shu belgilarda to'xtab turish ham taqiqlandi. 124 va 110 yo'l chiziqlari ta'sir doirasi. 124ni ko'rdinglar, demak, sariq chiziq, 110 demak, uzoq sariq chiziq. Unda ham to'xtab turish taqiqlandi. 5-15 va 7-17 belgilari yoki 124 yo'l chizig'ining birgalikdagi ta'sir doirasida nogironligi bo'lgan shaxslar tomonidan boshqariladigan transport vositalari bundan mustasno. Demak, nogironlar to'xtab tursa bo'lar ekan, agar 5-15, 7-17 va 124 yo'l chizig'i bo'lsa. 93-band. To'xtash taqiqlangan joylarda majburiy to'xtagan haydovchi transport vositasini bunday joydan olib ketishning barcha choralarini ko'rish kerak ekan. Demak, majburiy to'xtashda nima qilish kerak ekan? Iloji to'xtash taqiqlangan joylarda, demak, olib ketish ilojini qilish kerak ekan. Agar buni iloji bo'lmasa, demak, avarikani yoqib, uchburchak belgini qo'yib, nima qilish kerak ekan? Mashinani belgilab qo'yish kerak ekan. 94-band. Agar boshqa yo'l harakati qatnashchilarining harakatiga xalaqit beradigan bo'lsa yoki xavf tug'dirsa, transport vositasining eshigini ochish taqiqlanadi. Bizda ko'pchilik mashinaning bitta eshigini ichidan ochilmaydigan qilib qo'yishadi. Qaysi? Orqa chap tomon eshik. Nimaga ichkaridan ochib yorsa, urib yuboradigan bo'lsa, kim aybdor bo'ladi? Demak, ochgan odam aybdor bo'ladi. O'shaning uchun hozirgi mashinalarda ham Spark avtomat korobkani ko'rsatib beruvdim, yurgan sari, demak, o'zi blokka tushib qoladi. Bu kichmasa ko'pchilik ichidan ochilmaydigan qilib qo'yadi. Demak, o'shani ehtiyotini qilish uchun. Keyingisi, tak. 95-band. Transport vositasining o'z-o'zidan harakatlanib ketishini yoki o'zi yo'qligida undan foydalanishni istisno qiladigan zaruriy ehtiyot choralarini ko'rgandan keyingina haydovchi o'z joyini tashlab ketishi yoki transport vositasini qoldirishi mumkin. Demak, mashinani qoldirib ketayotganda albatta urushni to'rimizni tortib, mashinani skorishga qo'yib, iloji bo'lsa qoldiring tegi tosh qo'yib, demak, o'z-o'zidan harakatlanib ketishini ketmasligini ta'minlash choralarini ko'rish kerak ekan. Sizlarsiz mashina yurib ketmasligi kerak. O'shani choralarini ko'rib qo'yish kerak ekan. O'shandan keyin mashinani tashlab ketish mumkin ekan. Shunday qoldirib ketish mumkin emas. Tushundinglarmi? Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar.